Endi umumiy ko'rinishdagi mana bu tengsizliklarni yechamiz. Bu yerda bir ixtiyoriy haqiqiy son. Mana shu tengsizliklar uchun biz umumiy formula keltirib chiqaramiz. Ixtiyoriy b uchun. Hop, yana mana birlik aylanani qaraymiz. Mana birlik aylanaga o'tkazilgan urinma y teng bir to'g'ri chizib. Birinchi navbatda birinchi qilinadigan ish x teng b to'g'ri chizib chizamiz. B musbat bo'lishi ham mumkin, manfiy bo'lishi ham mumkin, nolga teng bo'lishi ham mumkin. Mana birorta b x teng b to'g'ri chizig'ini o'tkazaylik. Bu x o'qiga perpendikulyar bo'lgan x o'qini b nuqtada kesib o'tadigan to'g'ri chiziq bo'ladi. Bu to'g'ri chiziq y teng bir to'g'ri chizig'ini bir nuqtada kesib o'tadi. Bu nuqtani koordinatalar boshi bilan tutashtiramiz. Mana burchakni alfa bilan belgilaymiz. Mana bu kesma yarim aylanani mana bu nuqtada kesib o'tyapti. Bu nuqtani b bilan belgilaymiz. Shunday qilib biz ikkita yoy hosil qildik. A, B, B, C yoylarini hosil qildik. Endi ikkinchi ish, yoyni tanlaymiz. Qaysi birini tanlaymiz? A, B yoynimi yoki B, C yoynimi? Buning uchun tengsizlikka qaraymiz. Katangens x kichik tomonda turgan ekan. Kichik tomonda turgan bo'lsa, demak B, C yoyini tanlaymiz. Xo'p, tanladik. B, C yoyini tanladik. Xo'p, endi yechimni yozamiz. Keyingi ish. B nuqtaga mos keluvchi burchak mana alfani olamiz. Mos keluvchi burchak qilib demak alfadan pi gacha b s b dan s gacha alfadan pi gacha. Endi mana bu yerda alfa bilan x orasida tenglik belgisi bo'ladimi yoki yo'qmi? Uning uchun mana bu tengsizlikka qaraymiz. Bu yerda tenglik belgisi bor, shu sababli bu yerda ham tenglik belgisi bo'ladi. Bu yerda alfani qanday topamiz? Alfa arkatangens b ga teng. Mana bu formuladan topamiz. Endi bu tengsizlikning barcha yechimlarini topish uchun mana bu tengsizlikning o'ng va chap tomonlariga kapi qo'shamiz. Demak, alfaning o'rniga avval mana buni olib kelib qo'yamiz, keyin kapini qo'shib qo'yamiz. Natijada biz quyidagi formulani hosil qilamiz. Arkatangens b qo'shuv kapi kichik yoki teng x kichik yoki kichik pi qo'shuv kapi. Aslında bana bunu ikilasından pi'ni çıkarıp k plus 1 pi deb yazsak bo'ladi. Şimdi kadar birinci tengsizliklerin yechimlari uchun bana bu formulani hosil qildik. Bunda k bütün sonlar toplamı z'ga tegishli. Agar mana bu yerda qat'iy tengsizlik bo'lsa, masalan tengligi yo'q bo'lsa, u holda mana bu yerda ham qat'iy tengsizlik bo'ladi. Mana bunday formula bo'ladi. Tenglik bo'lgan holda bu yerda ham tenglik bo'lgan, tenglik bo'ladi. Shunday qilib birinchi tengsizlik yechildi. Mana bu ildizlar yechimlari uchun formula. Endi ikkinchi tengsizlikka o'tamiz. Endi b dan katta qilinadigan ishlar birinchi ish xuddi shuni o'zi. X teng b to'g'ri chizig'ini o'tkazamiz. B to'g'ri chizib kesishgan nuqtasini topdik. Buni koordinatalar boshi bilan tutashtiramiz. B nuqtani topamiz. Ikkita yoyga ajraldi. Endi yoyni tanlaymiz. Qaysi birini olamiz? A b yoymi? Qaysi bir yechimga olib keladi? A b yoymi yoki b c yoymi? Tengsizlikka qaraymiz. Katangens x katta tomonda turibdi ekan. Katta tomonda turgan bo'lsa, AB yoyini olamiz. Demak, mana bu BC ni o'chirib, o'rniga AB yozamiz. A dan B gacha. Demak, A ga 0 burchak mos keladi, B ga alfa burchak mos keladi. Mana alfa burchakni oldin topib qo'yganmiz, shu o'taveradi. Demak, javob endi alfa dan pi gacha emas. 0 dan alfa gacha bo'ladi. Kichik alfa. Endi bu yerda tenglik belgisi bo'ladimi? Uning uchun tengsizlikka qaraymiz. Tenglik belgisi bo'lsa, bu yerda tenglik belgisi bo'ladi. Agar bu yerda qat'iy tengsizlik bo'lsa, bu yerda ham qat'iy tengsizlik bo'ladi. Endi bu tengsizlikning barcha yechimlarini topish uchun buni o'ng va chap tomonlariga kapi qo'shamiz. Va mana bu birinchi tengsizlikning yechimi, endi ikkinchi tengsizlikning yechimini topib yozamiz. Demak, kapini qo'shsak 0 ga kapi bo'ladi. X alfa o'rniga buni yozamiz. Arkatangens b qo'shuv kapi. K tegishli butun sonlar to'plami z ga. Shunday qilib biz ikkinchi tengsizlikni ham yechdik. Uning yechimlari va mana bu yerda tenglik belgisi bor edi, tenglik belgisini yozamiz. Tenglik belgisi bo'ldi. Shunday qilib buning yechimlari barcha mana bu oraliqlardan iborat ekan. Bunda k butun sonlar to'plami z ga tegishli.